imom bo'lib ishlaganman bo'stonliqda gazalkentda ikki ming o'n to'rt ikki ming o'n sakkizinchi yillarda endi ajrimlarda har doim imomlar qatnashadi yarashtiruv komissiyasi o'n beshta odam e, kamida misol uchun endi kamida deb turib ko'paytirib yuordimku o'nta kamida bo'ladi e, mahalla faollari yoshi kattalar e, nasihat qilishligi mumkin bo'lgan odamlar qatnashadi oila aksari o'ttiz yoshgacha bo'lgan nimalar kelin kuyovlar ajrashyapti o'ttizdan kattalarni deyarli ko'rmaysiz qirq juda kamdan yo'q deyarli hop ajrim paytida eng katta muammo ko'pchilikni orasida nimaga ajrashyapsan nimaga ajrashmoqchisan nima muammo kimda ayb degan o'sha uyda sir bo'lib qolishli kerak bo'lgan narsalar ko'pchilikni orasida <laughs> muhokama muhokama qilinadi va kim kafolat beradi bu sirlar ertaga misol uchun yosh kattalarni misol uchun bu yarashtirish paytida qatnashgan insonlar chiqib turib gapirmasligiga gap tarqab ketadi u kelin falonchi ekan kuyov bunaqa ekan va hokazo endi biz nima qildik mahalla raisi bilan gaplashdik oldin kelin kuyov macjidga keladi imom kelin kuyov uch kishi o'tiradi gaplashadi soatlab ketardi vaqtimiz oldin muammoni topardik keyin o'zi kuyov qanaqa odam bo'lishi kerak kuyovni majburiyatlari nimadan iborat kelinniki nimadan iborat oldin bildirib tushuntirib keyin bir oy shunaqa yashab ko'ringlar shu holatda yaxshi bo'lsa yaxshi hech kim sizlarni boshqa bezovta qilmaydi shu holatda davom ettiringlar shu holatda ham olmasanglar keyin kelinglar sekin tushuntirib turib sirlarni oshkor qilmasdan e, sudga ishinglarni chiqarib yuboramiz dalolatnoma to'ldirib tü, beramiz ishonasizlarmi shu holatda biz e, ajrimga ariza bergan nimalarni deyarli to'qson foizi keyin uже yashab ketdida bo'ldi biz ajrashmaymiz bir birimizni tushundik hammasi yaxshi muammo yo'q faqat o'n foizigina ya yo biz yashaolmas ekanmiz deb turib nima qib ketdida aytmoqchi bo'lganim bu yerda oila qurishdan oldin oilani umuman bilim kerakda oila nima o'zi u er kim xotin kim mahr nima aytganimizdek majburiyatlardan tashqari huquq degan narsa bor erni huquqi bor xotinni huquqi bor endi bu narsalarni o'rgata olsak oila qurishdan oldin <laughs> keyin muammo bo'lmas ekan deyarli bo'lmas ekan